Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Mana bugun 2026-yil 11-yanvar, haftaning yakshanba kunidagi chiqayotgan g'ishtlarimiz. Gazlar yopiqligiga qaramasdan, mana bunday solyarkali mashinalarni iloji boricha yo'lga qo'yyapmiz, yetkazib borish yanada tezroq bo'lishi uchun. Xudo xohlasa, yetkazib olib borishda, xudo xohlasa, muammo bo'lgani yo'q. Uzog'i 3-4 kun ichida yetkazib olib boryapmiz. G'ishtlarimizni holatlari ko'rib turganlaringdek, ranglari атласный holatda, razmerlari standart 6, 12, 25. Zavodimiz, xudo xohlasa, katta, qishin yozin o'chmaydi, ko'rib turganlaringdek. Bu taraflarda funtlar bor, xudo xohlasa, xom g'isht hali erta bahor, xudo xohlasa, apparatlarimiz yurib, xom g'ishtlar chiqib ulangadir, inshaalloh tugamaydi. Manzillarimiz Farg'ona viloyati, Bag'dod tumani, Navbahor qishlog'ida. Mana ko'rib turganlaringdek, hozir bu 10 mingtalik mashinamiz Farg'ona viloyati, Yozyovon tumaniga ketyapti. G'ishtlarimizni, xudo xohlasa, sho'rlamaslik darajasi o'ta yuqori, chunki bizda adir padir yo'q, asosan огород, ko'rib turganlaringdek, огород yerlar. Sho'rlamaslik darajasi yuqori, sanoqlariga uqalanib ketmasligiga kafolatlari bor, garantiyalari bor. Eng ozi hozirgi kunda 3 mingtalik gaz yo'qligi uchun qiyinroq bo'lyapti. 5 mingtadan 10 mingtalikda cheklanmagan miqdorda yetkazib beraveramiz. Batafsil ma'lumot olish uchun pastdagi raqamlarga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Narxini aytib o'taman. Narxi zavodni o'zida hozirgi kunda 740 so'mdan, juma kunlari 730 so'mdan qilib qo'yganmiz. Kelib texnika qilib kelib olib ketsalar, yuklatib berish ichida yuklatib beraveramiz bemalol. Aytsalaring, xudo xohlasa, uylaringgacha yetkazib olib boraveramiz. Pastdagi raqamlarga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Narxlarini aytmadim, 740 so'mdan, juma kunlari 730 so'mdan. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Mana ko'rib turganlaringdek, yaqindagi holatlari. Kelgusi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'lasizlar.